Hammaga assalomu alaykum aziz o'rtoqlar. Hozir bizda savdasi eng zo'r bo'lib turgan joydamiz, ya'ni Yakkasaroydagi Solaris turar joy majmuasidamiz. Xo'p, bu uyimizni sotuvga chiqqan 4 xonali, narxi ham juda ham zo'r. Oxirida aytib o'taman. Hozir men sizlarni uy bilan tanishtirib chiqaman. Uyimizning bu mehmonxonasi bo'ladi, ko'rsanglar bo'ladi. Katta televizorlari, konditsionerlari, chiroyli qilib spotlaytlari, ya'ni spot chiroqlari qo'yilgan. Chiroyli kartinalar ilingan. Bu yoqqa bo'lsa chiroyli qilib pardalarimiz joylashtirilgan. Va bu yoqda mehmonxonamizning yonginasida bizda bitta kichkinagina yosh bolalar uchun yotoqxona qilingan. Bemalol bu yerdan foydalansangiz bo'ladi. Hamma narsalari komplekt joylashtirib qo'yilgan. Xo'p, endi sizlarni yo'li bilan tanishtiraman, ya'ni podyezddan kiraverish qismimizda. Podyezddan kiraverish qismimizda mana bu bo'ladi. Eshigimizda kirganimizda bizani mana chiroyli oyna kutib oladi. Oynada ham bemalol o'zimizni ko'rib, qarab, pardozandoz qilib chiqsak bo'ladi. Va bu yoqda mana bizani 2 kishilik yoshlar yotoqxonasi televizorlargacha qo'yib qo'yilgan, ya'ni yosh bolalarimiz zerikmasligi uchun, multfilm, kinolar ko'rish uchun. Bu yoqda bo'lsa mana ikkita tumbuchkalari, shkoflari, bu tarafda mana dars qiladigan joylari, kompyuterlarni ham qo'ysak bo'ladi bemalol. Bu yoqqa kitob, daftarlarni joylashtirish uchun javonlar ham qilingan va chiroyli kartinalarimiz ilingan. Uyimizdan ko'rib turibsizlar, juda ham minimalistik darajada qilingan, oppoqqina qilib va to'g'riga kirganimizda bizani mana kattalar uchun yotoqxonamiz bor. Kirib ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli, oppoqqina, biralariga alohida e'tibor berasizlar, kartinalariga, konditsionerlari, mana alohida shkoflari bor. Bemalol kiyimlarni joylashtirsak bo'ladi va zerikmaslik uchun alohida televizorlar ham qo'yilgan. Komodlarimiz ham mavjud. Xo'p. Endi bo'lsa yo'lida mana ko'rsanglar bo'ladi, o'ziga yarasha chiroyli bir abstraksiya uslubida qilingan kartinamiz ilingan va bu yoqda bo'lsa umumiy sanuzilimiz bor. Endi bu yoqda bo'lsa kuxnyamiz. Kuxnyamizni ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli. Mebellari ham bir-biriga moslab qo'yilgan. Bu yoqda obmanka qilib mana xolodilniklar joylashtirilgan. Mikrovolnovka pech, duxovka, bu yoqda moyka, mana bu tarafda mana gaz, bemalol foydalanish mumkin. Bu yoqda mana 6 kishilik stol stul qo'yilgan, bemalol choy ichish uchun nonushtanani mana shu yerda qilsak bo'ladi. Kirayotgan mashinalarga cho'qib qo'yilgan o'rtoqlar. Shkoflarni ham patologgacha qilingan, ya'ni shiftgacha qilib chiroyli qilib qo'yishgan, oppoq qilib. Xo'p, bu uyimizning narxiga keladigan bo'lsak, 150 ming AQSh dollari, yana xudo xolasa kelib ko'rsanglar, kelishib chiroyli narxda baraka qilib olamiz. Shoshilib qolinglar.